So'nggi bor sevaman deb yuragimni qiynading, yurakdagi dardimni nazar pisand qilmading. Sensiz kunlarga deya alvido yig'ladi aslidim, kun olmadim men. Binoshadek ko'nglingni ololmasam kechgacha, muhabbatni kuylasam tugamaydi tonggacha. Agar bir kun bulut bo'lib qaytsang dunyoga, men shamolga aylanardim o'sha vaqtda tun. Qo'llarimda ko'targancha sig'may samoga, sen xohlagan tamannolarni ko'rsatmoq uchun. Azizlar, kimdandir shirindan shirin tilaklar bo'lsa, aziz kekkalar uchun marhamat kelib yozdirishlaringiz mumkin. Mikrofon sizlarga muntazir. Yana navbatni san'atkorlarga beramiz. Pahlavon navbat qizlarni, pahlavon yigitlarni davlatga chorlab qolamiz. Sizlar uchun esa mana shu ustozimiz Alisherjon Doniyorovning o'g'li mana ilk bor san'atga mana shunday qadam qo'yar ekan, Nurdinjon Doniyorovga beramiz. Azizlar, kamchiligi bo'lsa huzur oldinda so'rab qo'yamiz. Kutib olasizlar, albatta qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Nurdinjon Doniyorovga beramiz. Marhamat qilinglar.